Hobbi ko'pam urinma, juda ko'p pul kerak, noldan qurilmas. Ishingga borib yo'ldan burilma. Uxlab olish kerak ishdan keyin. Tekstlarni bosaman ishdan keyin. Necha yildirki tanish yangi yil. Rozni sholayman ishdan keyin. Necha marta o'zgardi kasbim, lekin o'zgarmadi hobbi. Qani ish bo'lsa ham, keyin naushnikdan o'tishgani yo'q bit. Necha marta charchadim, lekin ortga qaytib qabul qilmadim doping. Amalab chiqdim qiyshiq yo'ldan, shu bilan qaytib kelganim yo'qki. Oyoqlardan sovuq o'tadi, lekin yuzlarga bir qadam. Sabr qilsa 41 keladi, 4 yil o'tdi 40da. Bitta narsa qoldi omadga, shuni topdi va tur qidir. Boshqa tilda ayt deyishadi o'zbeklarim o'zini yurtida. Boshlaganda yosh bola edim endi, bugun uyimda kutadi qizim. Sen o'ylaysan meni omadim keldi, bu 10 yilda ko'proq tuzilgan tizim. Nomim topadi mani, xatolarim qoqadi qani. Lek boshqalarni so'ramagin, ba'zi ishondim o'zimga o'zim.